Qo'l ko'tar, qo'l ko'tar, qo'l ko'tar. Qo'l ko'tar. Qo'lni ko'tar. Qo'lni ko'tar. Qo'lni ko'tar bo'ldi, anasi. Anasi qo'lni ko'tar, kallang ishlatib. Diyor, qo'ling ko'tar, удар, удар qattiq tegib qolmasin. Qo'ling ko'tar faqat bo'ldi. Diyor, oyoq tashlabsan, qo'lni tashlab tiq. Diyor, qo'ling ko'tar shuncha. Qo'lni tashlab oyoqni. O'star bu gapni. Qo'lni tanlab oyoq tayla. Yo'q. Bir gol. Qo'lni taylab oyoq tayla. Moment tushadi. Diyor, qo'li tashlab, qo'li tashlab. Ana, qo'l tashlab сразу oyoq, ana shunday. Distansiya shu. Qo'l ko'tar oxi. Bir ikki kallaya. Oyog'ini ushlash kerak. Ana, ana ko'rdingmi qo'ling? Qo'ling tushgani uchun ana shunday. Ana shunday. Qo'ling ko'tar. Qo'ling ko'tar oxi. Tushunma qo'ling. Yaxshi, Ha. Yap. Давай. Oyog'ini ushla захват olib. Qo'ling ko'tar, oyog'ini ushla. Qo'ling tushmasin, Diyor. Qo'ling yomon ko'p chop. Mana bitta o'tdi qo'li. Ana tasavvur qil. Agar qo'li ishlab, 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 ishlab. Qo'li agar tushgan bo'lsa, shu kallang o'tgan bo'ladi. Давай ishla. 30 sekund vaqt qoldi. 1 2 low. Diyor, 1 2 dan keyin oyoq. Ana shunday. Bir oyoq, bir oyoq, 1 2 oyoq. Moment. Kut moment. Bir oyoq, 1 2 oyoq. Bos, bos. Qo'ling tushirma urgandan keyin. Mana qarama, ish просто. Qulog'ingiz tiling tishlamasdan ana shunday. Aylanib шаг в сторону, шаг в сторону, шаг в сторону. Шаг в сторону. Aylanma, qara соперник. Шаг в сторону bostirib kelgan vaqtda. Qo'ling ko'tar. Qo'ling tushirma. Avoya ishlama, шаг в сторону ishla, qotma. Yo'q. Yo'q. Diyor, qo'lini tagidan o'tib ketamiz. Ana shunday. Ana shunday. O, молодец. Ishla, ishla. Стоп, стоп, стоп. Молодец.